Ha, bugun bayram bo'lar-ekanda endi. Hormang, Toshmat aka, qandaysiz? Siz, ukajonim, sizni ozgina miyangizni bir o'qitaymi? Ikkita o'q qo'ymadi. Na mehr qoldi, na hurmat qoldi. Hamma o'mni bironta bir to'pi odam qolmami? Ne? Obbo, bir minut sabr qila olasizmi, yo'qmi? Hoy bola, obaki don-dondan yeb. Bizni aravada sayr qilishni xohlamaysanmi? Alloh rozi bo'lsin, nima qilamiz, peshonada bor shu ekanda. Qor to'xtadimi? Qon to'xtadimi? Qor to'xtadimi deyapman. Rahmat, o'g'allarim. От души rahmat.